Darvoqe prezident va biznesmenlar muloqotining joriy yilgisiga ham oz vaqt qolmoqda, lekin tayyorgarlik jarayonlari allaqachon boshlab yuborilgan. Mamlakatimiz bo'ylab biznes vakillari bilan faol uchrashuvlar va sayyor qabullar tashkil etilmoqda. Biznes ombudsman va qator tashkilotlar hamkorligida o'tkazilayotgan ushbu tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad tadbirkorlik faoliyatidagi to'siqlarni aniqlash, huquqlar buzilishi holatlarini bartaraf etish va sohani rivojlantirishga doir takliflarni joyida o'rganishdir. Ma'lum qilinishicha, joriy yilning 1-iyul holatiga ko'ra respublika shtabiga 54 ta vazirlik va idoralardan jalb qilingan mutaxassislardan iborat ekspert guruhlari tomonidan tadbirkorlardan kelib chiqqan 150 dan ortiq tizimli muammo ko'rib chiqilgan. Jarayonlarni bevosita o'rgangan Sohiba Toshqulova o'z sharhida kutilayotgan 6-muloqot va uning avvalgilaridan farqli jihatlari xususida batafsil so'z yuritadi. 6 yildan buyon muntazam o'tkazib kelinayotgan ochiq muloqot bugun davlat va xususiy sektor o'rtasidagi hamkorlikning eng samarali mexanizmiga aylanib ulgurdi. Tadbirkorlar virtual ofisi operator Dilbar eshitadi. Assalomu alaykum. Yer maydon ajratilishda amaliy yordam so'rab murojaat qilyaptilar. Murojaat tez olib qoldim, qabul qildim. Bu yil boshqacharoq formatda tashkil etiladigan ochiq muloqotga jiddiy tayyorgarlik ko'rilmoqda, ya'ni murojaatlar bilan ishlashda rasmiyatchilikka emas, natijaga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Ochiq muloqotga tayyorgarlik ko'rish ishlari 15-maydan boshlangan joriy yilda. Bu yerda asosan turli respublika tashkilotlari, turli vazirliklar bilan hamkorlikda 54 ta xodimlardan iborat bo'lgan shtab tashkil etilgan. Hozirgi kunga qadar mana shu shtabda 150 dan ortiq tizimli muammolar tahlil qilinyapti va 4000 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Mazkur shtabning asosiy maqsadi tadbirkorlik subyektlaridan kelib tushayotgan murojaatlarni ko'rib chiqish va ularni hal etish. Undan tashqari tadbirkorlik subyektlarida sohada mavjud bo'lgan tizimli muammolarni aniqlash va ularni yechimi bo'yicha normativ huquqiy hujjatlarga taklif berishdan iborat hisoblanadi. Shu bilan birga rejaga asosan bugungi kun holatiga ko'ra mas'ul tashkilotlar tomonidan ochiq muloqot doirasida 1000 dan ortiq uchrashuvlar o'tkazilib, ularda 10 000 nafardan ortiq tadbirkorlar ishtirok etishdi. Bu shuncha murojaat va takliflar degani hamdir. Asosan infratuzilma masalasida, soliq to'lovlari masalasida, investitsiya yo'nalishi masalasida, qolaversa kadastr masalalarida o'sha tadbirkorlik subyektlaridan murojaatlar kelib tushadi va murojaatlarni biz hududlar kesimida ko'rib chiqadigan bo'lsak, Toshkent shahrida, Qashqadaryo viloyati, Samarqand viloyati va Jizzax viloyatidan juda ko'p murojaatlar kelib tushgan. Farg'ona viloyatida bir tadbirkorimiz e-auksion platformamizdan yer sotib olganlar va summasi qimmatli qilganligi uchun to'la olmaganlar. Shu sababli murojaat qilganlar, men yerni qaytarib bermoqchiman. 15% pulini bizda qoladi-yu, 85% pulini biza qaytarib berish so'rab murojaat qilganlar. Hozir shu jarayonda ketyapti. Tadbirkorlikka qulaylik yaratish maqsadida bizda yana platformadan masalan yutib olsangiz 5 yilga bo'lib to'lash sharti bilan ham imtiyozli yaratilgan. Buni biza tadbirkorga tushuntirib o'tdi. 5 yilga bo'lib to'lash shartlari ham bor deb hammasini ko'rsatib, huquqiy tushuntirish ishlarini olib bordi. Respublika shtabidagi jarayonlarni kuzatar ekanmiz, bildirilgan har bir fikr, har bir taklif va har bir savolni mamlakat iqtisodiyotining ertangi kuniga qo'yilayotgan sarmoyaga o'xshatdik. Chunki biznes uchun eng katta rag'bat uning ovozi eshitilishi, fikri inobatga olinishi va qonuniy manfaatlari himoya qilinishidir.